Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, hamda mening jajji, bulag'on bolajonlarim. Sog' omonmisiz? Navbatdagi onlayn darsimizni kuzatishga tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, darsliklaringiz hamda o'quv qurollaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Hozir 3-sinflarda o'qish darsi. Aziz bolajonlar, biz sizlar bilan bir-biridan qiziqarli ertak va hikoyalarga boy bo'lgan Jahon bolalar adabiyoti bo'limini o'qib tugatdik. Endi biz siz bilan tinchlik va do'stlik bo'lsin barqaror deb nomlangan bo'lim bilan tanishamiz. Bu bo'limda biz sizlar bilan tinchlik va do'stlikni ulug'lovchi she'r va hikoyalar bilan tanishamiz. Bugungi mavzumiz Faxriddin Hayitning tilak she'ri. Aziz bolajonlar, mavzuni boshlashdan oldin keling, o'tgan mavzularni bir yodga olaylik. Berilgan savollarga tegishli bo'lgan javoblarni topib, bir-bir bilan moslashtiring. Tayyormisiz? Aytingchi bolajonlar, bahs she'rining muallifi kim? Juda ham to'g'ri. O'ljas va Sanjar haqidagi she'rning muallifi Anvarbek Duysinbiyev. Andi va Rambe kimga qarshi reja ishlatishdi? Esingizda bolajonlar, Hind xalqi ertagi bo'lgan Andi va Rambe ertagida Andi va Rambe qari mushukka qarshi hiyla ishlatishdi. Ustolcha qaysi ertak qahramoni? Esingizga tushdi bolajonlar, Ustolcha Pinokkioning sarguzashtlari ertagining qahramoni edi. Mana ko'ring nonvoy. She'rda shoir nonvoyni rangini qanaqa atagan edi? Juda ham to'g'ri. Mana ko'ring nonvoy oppoq xuddi qor. O'rtancha o'g'il baxtdan nimani so'radi? Ha bolajonlar. O'rtancha o'g'il baxtdan juda ko'p tilla so'radi va niyatiga erishdi. Oltin ko'zli deb qaysi gulga ta'rif berilgan? Juda ham to'g'ri. Bolajonlar, oltin ko'zli deb moychechak guliga ta'rif berilgan edi. Münhausen oydan nimani axtardi? Münhausen oydan kumush boltasini qidirdi. O'ljas bilan Sanjar qanday bolalar edi? Juda ham to'g'ri. O'ljas bilan Sanjar maqtanchoq bolalar edi. Oskarga yordam bergan ertak qahramoni kim edi? Ha bolajonlar, bu siz sevib multfilmlarni ko'radigan Mittvoy va Karlson edi. Qarg'a nima uchun dog'da qoldi? Qarg'a bilimsizligi uchun dog'da qoldi. Siz ham shunday javoblar berdingizmi bolajonlar? Juda ham xursandman. Keling endi bugungi mavzumizni boshlasak. Bugun biz siz bilan Faxriddin Hayitning tilak she'ri bilan tanishamiz. She'rni o'qishdan oldin she'r muallifi haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. 1980-yili Qashqadaryoda tug'ilgan Faxriddin Hayitov O'zbekiston Milliy Universitetining jurnalistika fakultetini tugatgan. 2004-yilda Ilinj, 2009-yilda Har yurakda bir vatan nomli she'riy to'plamlari nashrdan chiqqan. Uning bir qator she'rlari gazeta va jurnallarda bosilib chiqqan. Aytingchi bolajonlar, tilak deganda siz nimani tushunasiz? Tilak bu biror narsani amalga oshirish, unga erishish uchun bo'lgan ichki intilish, istak, orzu. Har bir inson yashar ekan nimagadir intilib yashaydi. Uning yuragida qanaqadir tilak, orzu, istagi bo'ladi. Bolajonlar, darsliklaringizni ochib kuzatib boring, men sizga she'rni o'qib beraman. Tayyormisiz? Qani marhamat. Oftob mangu sochar nur. Oy ham mangu yonadi. Ko'k ostida ona yer koptokdek aylanadi. Shu zaminda hur obod bir diyor bor. Gul diyor, yurtda tinchlik bar hayot, yurtda barcha baxtiyor. Mangu bo'lsin farovon, vatanim O'zbekiston. Porlab tursin oy quyosh, aylanib tursin zamin. Shodlikka bo'lsin yo'ldosh, bolalikning har dami. Har nahorda yangidan nur taratsin tog' oshib, taraqqiyot tongida charaqlab baxt quyoshi. Mangu bo'lsin farovon, vatanim O'zbekiston. Aziz bolajonlar,
şiir sizge yoktu mu? İtibar birinci, şiirde siz üçün notanış sözler uçuradı mı? Manımca bolu canlar, sizge mana bu sözler, notanış kelinglerinin mazmunu haqqıda toxtalıp utamız. Mangu, abadi manasını bildiradı. Kök, osmon sözünün sinonimi. Zamin, bu yer degan manonu bildiradı. Barhayot, doimi, nahor, ertalab, yuldosh, hamroq degan ma'nolarni bildiradi. Keling bolajonlar, endi she'rning mazmunini tushunishga harakat qilamiz. Toki oftob nur sochar ekan, oy ham undan nur olib, bizning tunlarimizni yoritib turadi. Osmonda ona zaminimiz koptokdek aylanadi. Biz bilamizki, yer shari quyosh atrofida doimiy harakatda bo'ladi. Shu zaminda hur obod bir diyor bor. Bir diyor ki gullarga tengdosh. Bu yurtda har doim tinchlik barqaror, bu yurtda barcha insonlar baxtiyor. Mangu bo'lsin farovon vatanim O'zbekiston. Demak, bu zamindagi hur gul diyor bu mangu go'zal O'zbekistonimiz ekan. Porlab tursin oy quyosh, aylanib tursin zamin. Shodlikka bo'lsin yuldosh. Bolalikning har dami. Demak, shoir tilak bildiryapti. Oy va quyosh doimiy porlab tursin va yerimiz doimiy aylanib tursin. Bolalikning har bir dami shodlikka hamroh bo'lsin. Har tong tog'lar ortidan charaqlab baxt quyoshi chiqib tursin. Mangu bo'lsin farovon vatanim O'zbekiston. Aytingchi bolajonlar, she'rning mazmuniga tushundingizmi? Juda ham yaxshi. Endi bolajonlar, e'tiboringizga Faxriddin Haytning vatan haqidagi yana bir ajoyib she'rini o'qib beraman. Har niholning ildizin yozib, unarga o'z vatani bo'lsin. Har qushning keng qanotin yozib, qo'narga o'z vatani bo'lsin. Uchog'idan urlasin tutun, nasibasi bo'lsin bus butun. Har odamning osoyishta kun, ko'rarga o'z vatani bo'lsin. Kulib chiqsin subhidan quyosh, nurdan yashnab ketsin tog'u tosh, oqshom xorib qo'yay desa bosh, tunarga o'z vatani bo'lsin. Bevatanda lovvillaydi tan, qumg'on qaynar hasrat dardidan, yo'lga chiqqan har zot ortidan so'rarga o'z vatani bo'lsin. Aytingchi bolajonlar, vatanparvarlikka chorlaydigan bu she'rimiz sizga yoqdimi? Juda ham xursandman. Endi e'tiboringizga vatan haqidagi videorolikni namoyish qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Xo'sh bolajonlar, videorolikimiz sizga yoqdimi? Unday bo'lsa, mustaqil topshiriq. Tilak she'rini yod oling. Tinish belgilariga e'tibor bergan holda ifodali ayting. Shuning bilan siz bolajonlar, bugungi o'qish darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi matematika darsiga tayyormisiz? Kayfiyatlaringiz a'lomi? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun sizlar bilan o'nlik kasrlarni oddiy kasr ko'rinishida ifodalash mavzusini o'qib o'rganamiz. Sizga o'tgan darsda 175-betdagi 6-misol hamda 176-betdagi 7-masala berilgan edi. Vazifani qanday uddaladingiz? Men sizni a'lo darajada uddalaganingizga ishonaman. Keling, baribir bir tekshirib olaylik. Daftarlarimizni ochdik bolajonlar. 6-misolni tekshirishni boshlaymiz. 6-misolda o'nlik kasr ko'rinishida yozish vazifasi berilgan edi. 10 dan 1 0 butun 10 dan 1 10 dan 2 0 butun 10 dan 2 10 dan 5 0 butun 10 dan 5 10 dan 6 0 butun 10 dan 6 100 dan 8 0 butun 100 dan 8 100 dan 9 0 butun 100 dan 9 100 dan 2 0 butun
100'dan 2 ko'rinishda yozilishi kerak edi. Bolajonlar, demak, yuqorida berilgan misollar bilan ikkinchi qatorda berilgan misollarning o'rtasida farq bormi? Juda to'g'ri. Farqi bor. Chunki yuqorida berilgan sonlarning maxrajida bitta 0. İkinci qatorda berilgan misollarning maxrajida esa 2ta 0. Shuning uchun o'nlik kasr ko'rinishda yozilganda virguldan keyin bitta 0 bo'lgan joyda virguldan keyin mana shu raqamning o'zi yozilgan. Maxrajida 2ta 0 bo'lgan joyda esa virguldan keyin bitta 0 qo'yib, undan keyin suratidagi raqam qo'yilgan. Virguldan keyin turgan raqamlar soni maxrajida turgan nollar soni bilan bir xil bo'lish kerak. Vazifani agar to'g'ri bajargan bo'lsangiz, juda yaxshi. Endi masalani tekshirib olamiz. Sayyoh yo'lning 10dan 1 qismini piyoda, qolganini avtomobilda bosib o'tdi. Umumiy yo'lning uzunligi 810 km bo'lsa, sayyoh necha kilometr piyoda yurgan? Bu masalaga siz qisqa shart tuzib yozishingiz kerak edi. Qisqa shartini qanday bajardingiz? Buni yozma ravishda ham, chizma ravishda ham yozish mumkin edi. Men chizma asosida ko'rsatmoqchiman. Sayyohning yurgan yo'li 810 km bo'lgani uchun mana chizmada ko'rsatib qo'ydim. Bu yo'lning uzunligi, aniq berilgan ma'lumot. Sayyohning yurgan yo'li, ya'ni piyoda yurgan yo'li 10dan 1 qismi. Qolgani avtomobilda edi. Sayyohning biz piyoda yurgan yo'lini topishimiz kerak edi. Demak, 810 hamda 10 sonining bo'linmasini topib, 81 km natijani topib oldik. Bu 10dan 1 kilometr. Sayyoh 81 kilometr piyoda yurgan. Bolajonlar, tekshirib oldingizmi? Juda yaxshi. Tekshirib olgan bo'lsangiz, endi mavzuni davom etamiz. Birinchi misolda metrlarda ifodalang deyilgan. 35 desimetrni metrda ifodalashimiz kerak. 1 desimetr 10dan 1 metrga teng. Demak, 35 desimetrimiz 10dan 35 metrga teng ekan. Endi 76 desimetrni topishimiz kerak. Namunani diqqat bilan kuzatdingizmi bolajonlar? 35 desimetr 10dan 35 metr deyildi. 76 desimetrni topamiz. Barakalla. 76 desimetr 10dan 76 metrga teng. Tushunarli bo'ldimi? Juda yaxshi. Endi 4 desimetrni metrda ifodalashimiz kerak. 4 desimetr 10dan 4 metrga teng. Keyingisi santimetrda berilgan ekan. Bolajonlar, 36 santimetrni metrda ifodalashimiz kerak. Bu yerda berilgan sonlarning barchasi desimetrda uzunlik o'lchov birliklari bilan berilgan. Bitta 36 soni esa santimetrda berilgan. O'ylab ko'ring. O'yladingizmi? Juda to'g'ri. Demak, 100 santimetrimiz 1 metrga teng bo'lganligi uchun 36 santimetrni 100dan 36 metr ko'rinishda yozish kerak. Qolganlari desimetrda edi. Shuning uchun 10dan 4, 10dan 76 metr deb yozildi. 36 santimetrda berilgani uchun 100dan 36 metr qilib yoziladi. 14, 23 sonlar ham
yonidagi uzunlik o'lchov birliklari desimetrda berilgan. Xuddi 76 desimetr, 4 desimetrni qanday metrga aylantirgan bo'lsak, xuddi shu kabi metrga aylantirib yozasiz. Marhamat, davomini o'zingiz bajaring. Bajarib ulgurdingizmi bolajonlar? Endi tekshirib oling. 14 desimetr 10 dan 14 metrga teng. 23 desimetr esa 10 dan 23 metrga teng. Tekshirib oldingizmi? Barakalla. İkinci masalaga qaraymiz. Do'kondan 1 kg 500 gram pishloq va undan 300 gram kam sariyog' xarid qilindi. Do'kondan hammasi bo'lib qancha mahsulot xarid qilingan? Bolajonlar, masala nima haqida ekanligini siz bilib oldingiz. Demak, pishloq hamda sariyog' haqida. Pishloq qancha xarid qilingani ma'lummi bolajonlar? Juda to'g'ri, ma'lum. U 1 kg 500 gram ekan. Sariyog' qancha xarid qilingan? Sariyog'ni qancha xarid qilinganligi ma'lummi? Yo'q, albatta. Chunki 300 gram kam deyilgan. Sariyog' pishloqdan 300 gram kam xarid qilingan. Biz birinchi amalda sariyog'ni topishimiz kerak. Sariyog'ni qancha xarid qilinganini bilganimizdan so'nggina hammasi qancha mahsulot xarid qilinganini bilishimiz mumkin. Keling, avval masalaning qisqa shartini tuzib olaylik. Har safargidek biz masalaning qisqa shartini tuzishda avval bizga berilgan aniq ma'lumotlarga tayangan holda tuzib olamiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Qani birinchi bo'lib qaysini yozishimiz kerak? Juda to'g'ri. Pishloqning qancha xarid qilingani aniq bo'lgani uchun avval uni yozib olishimiz kerak. Juda to'g'ri javobni berdingiz. Pishloq 1 kg 500 gram. Endi biz pishloqni yozib oldik. Yana nima qatnashyapti? Juda to'g'ri. Sariyog' mahsuloti qatnashyapti. Endi sariyog'ni yozib olamiz. Sariyog' noma'lum 300 gram kam pishloqdan. Va albatta, hammasi bo'lib qancha mahsulot xarid qilingan deb so'ralgani uchun biz hammasi noma'lum kilogram deb belgilab ham olishimiz kerak. Masalada nechta narsa so'ralyapti? Juda to'g'ri. Birinchi bo'lib sariyog', ikkinchi bo'lib hamma mahsulot qancha ekanligi so'ralyapti. Biz masalaning qisqa shartini, so'rog'ini yozib oldik. Endi navbat masalaning yechimiga. Qani bolajonlar, birinchi amalda nima ish qilamiz? To'g'ri. 1 kg 500 gramdan 300 gramni ayiramizmi, qo'shamizmi? Kam deyilgani uchun siz ayirmasini topamiz degan javobni aytyapsiz-a? To'g'ri javob. Demak, siz 1 kg 500 gramdan 300 gramni ayirishingiz kerak. Qani, marhamat, ayirmasini toping. Bolajonlar, ayirmani top ulgurdingizmi? Juda yaxshi. Demak, sariyog' qancha xarid qilib olingani ma'lum bo'ldi. 1200 gram sariyog' xarid qilingan ekan. Biz sariyog'ni qancha xarid qilinganini bildik. Endi pishloq hamda sariyog' hammasi bo'lib qancha xarid qilinganini topishimiz kerak. Keling, endi ikkinchi amalini mustaqil bajaring. To'g'ri. 1500 bu pishloq. 1200 sariyog'. Bular jami 2700 gram ekan. 2700 gramni albatta kilogram va gramga aylantirib olishimiz kerak. 2700 gramimiz
2 kilogramı 700 gramga teng ekan. Bolajonlar, endi masalaning javobini yozib qo'ying. Javob: do'kondan jami 2 kilogram va 700 gram mahsulot xarid qilingan. Yozib oldingizmi? Juda yaxshi. Unday bo'lsa, davom etamiz. 3-misol. Oddiy kasr ko'rinishda yozing. Bu qanday sonlar bolajonlar? To'g'ri, bu sonlar o'nlik kasrlar. O'nlik kasrlarni oddiy kasr ko'rinishda yozishimiz kerak. Siz bu kabi misollarni yechishni o'rgandingiz. 0.3 qanday yoziladi? 0.3 10-dan 3 kabi yoziladi. 0.7. Barakalla. 0.7 sonimiz 10-dan 7 ko'rinishda yoziladi. 0.1. Qani yozing bolajonlar? Yozdingizmi? Juda yaxshi. 10-dan 1 ko'rinishda. Faolroq bo'ling bolajonlar. 1.7. Bolajonlar, e'tibor qiling. Bu yerda butun soni bor. Yuqorida berilgan misollarda butun soni 0 ga teng edi. Bu yerda 1 butun soni bor. Buni qanday yozishni? Juda yaxshi o'ylab ko'ring. Ofarin. 1.7 ko'rinishda yoziladi. 4.2. Barakalla. 4.2 ko'rinishda yoziladi. Va 7.6 yozib ulgurayapsizmi bolajonlar? Juda yaxshi. 7.6 ko'rinishda yoziladi. Aziz bolajonlar, siz ekranda ko'rsatilmasdan oldin misollarni o'zingiz yozib, mustaqil bajara olayotgan bo'lsangiz, demak, bu mavzuni siz juda yaxshi tushunib olibsiz. Endi darslikdagi 4-masalaga qaraymiz. Masalaning shartini o'qiyman. To'g'ri 4 burchak 10 teng bo'lakka bo'linib, uning 3 bo'lagi bo'yaldi. Mana to'g'ri 4 burchak. Daftaringizga bolajonlar, siz ham to'g'ri 4 burchak chizib oling. Albatta, to'g'ri 4 burchak chizg'ich hamda qalam yordamida chiziladi. Chizib oldingizmi? Ana endi 10 teng bo'lakka bo'ling. Bo'ldingizmi? Men ham mana bo'ldim. 3 bo'lagini bo'yang. Albatta, rangli qalamlaringiz yoningizda bo'lsa, 3 bo'lagini bo'yab qo'ying. Bo'yadingizmi? 4 burchakning nechta bo'lagi va qancha qismi bo'yalmay qoldi? Bolajonlar, bo'yalmay qolgan qismlarni sanab chiqing. Albatta, bo'yalmay qolgan qismlari 7. Javobni oddiy va o'nlik kasr ko'rinishda yozing. 10-dan 10. Bu 1 deyilgani. 1 10-dan 10 deb olamiz. Bo'yalgan qismi 3 qismi bo'lgani uchun 10-dan 3 qismi mana bo'yaldi. Qolgan qismlar esa bo'yalmay qolgani 10-dan 7 qismi. 10-dan 7 qismi bo'yalmay qolgan. Bu qismda. Ana endi 10lik kasr ko'rinishda ham yozing deyilgani uchun 0.7 ko'rinishda ham yozib qo'yamiz. 10-dan 7 oddiy kasrda, 0.7 esa 10lik kasrda
mana ifodalar ko'rsatib qo'ydik. Bolajonlar, yozib oling. Tushunarli bo'ldi? Juda yaxshi. 5-topshiriq. Biz sizlar bilan soat, minut, sekund haqida bilimlarga egamiz. Keling, hozir men sizlarga savollar beraman. Mana shu savollarga qanchalik to'g'ri javob bera olasiz? Birinchi savol: yarim soat necha minut? Juda to'g'ri bolajonlar. Yarim soat 30 minutga teng. Chunki siz 1 soatda 60 minut borligini bilasiz. Necha sekund? Mana shu 30 minut necha sekund ekanligini hisoblab toping. Va albatta daftaringizga bu savollarning javobini yozib boring. Barakalla bolajonlar. Demak, 30 minutda necha sekund borligini hisoblash uchun 30 va 60 sonlarning ko'paytmasini topish kifoya. 30 bu 3 onlik, 60 esa 6 onlik. Demak, natija 1800 sekund. Keyingi savolga qaraymiz bolajonlar. Chorak soatchi. Qani bolajonlar, chorak soatni qanday topar edik? Chorak deilsa, qaysi son ishtirok etadi? Ofarin, to'rt son ishtirok etadi. Qaysi son bilan to'rt sonni ishtirok ettirasiz? Albatta bolajonlar, 60 soni bilan to'rt sonining ishtirokini albatta bo'linmasini topasiz. Bo'linmasini topdingiz? Juda yaxshi. Bo'linma nechaga teng ekan? 15 ga teng ekan. Chorak soat 15 minut ekan. Ana bolajonlar, dars yakunlanib bormoqda. Men sizlarga yana mustaqil topshiriq beraman. Bu topshiriqni belgilab oling. 176-betdagi 6-chi va 7-chi misollar. 6-chi misolda oddiy kasr ko'rinishda yozish vazifasi berilgan. Ekranda siz qanday sonlarni ko'rmoqdasiz? Juda to'g'ri. Onlik kasr ko'rinishdagi sonlarni ko'rmoqdasiz. Onlik kasr ko'rinishdagi sonlarni, demak, oddiy kasr ko'rinishga aylantirar ekansiz. 7-chi misolda esa buning aksi. Oddiy kasrlarni onlik kasr ko'rinishda yozishingiz kerak ekan. Vazifa tushunarli bo'ldimi bolajonlar? Juda yaxshi. Demak, 6-chi hamda 7-chi misollarni siz bemalol bajara olasiz. Bugungi mavzuyimiz, o'tilgan mavzu, berilgan misol va masallar sizga tushunarli bo'ldimi? Barchasini yozishga ulgurdingizmi bolajonlar? Agar barchasini yozishga ulgurmagan bo'lsangiz, darsdan so'ng albatta daftaringizga to'liq yozib qo'ying. Eng muhimi, berilayotgan ma'lumotlarni tushunib olganingiz. Shu bilan keyingi efir orqali uchrashguncha sizlar bilan xayrlashib qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Hello and welcome to the Kids English 3rd grade. How are you today? Are you okay? I hope so. Everything is fine. Great. Let's start our lesson. Aziz o'quvchilar, keling darsimiz boshida siz bilan birgalashib qo'shiq tinglaymiz va kayfiyatimizni ko'tarib olishga harakat qilamiz. The rain is falling, the clouds are gray. It's a cold, wet, windy day. But look up in the sky. What can you see? The sun and a rainbow, a rainbow for you and me. And now, open your homework tasks. Hammamiz uy vazifamizni ochamiz va birgalashib tekshirishga harakat qilamiz. So, at home, you had to write about your village, town or city, and you had to use the words in the cloud. Are you ready? Let's check it. I live in Tashkent. It's a big city. There is a school next to my house.
There is a flower shop in front of the school. There is a bookshop on the left of the flower shop. There is a hospital opposite my house. There is a toy shop on the right of the playground. Aziz o'quvchilar, mana bu mashqimizda biz siz bilan uyda qishlog'imiz, shaharimiz yoki poytaxt shahri haqida yozishimiz mumkin edi. Mana bu yerda siz ko'rib turganingizdek biz Toshkent shahri haqida yozdik. Umid qilamanki, siz ham o'zingiz yashab turgan shahringiz haqida shunga o'xshagan ma'lumot berishga harakat qildingiz. So, our today's lesson is called What's in your street? Bugungi darsimizda biz siz bilan sizning ko'changizda qanday joylar borligini gaplashishga harakat qilamiz. And first of all, open your vocabulary notes. Va hammamiz hozir lug'at daftarimizni ochib, bugungi yangi so'zlarni yozishga harakat qilamiz. Go straight. To'g'riga yuring. Go straight. Turn left. Chapga buriling. Turn left. Turn right. O'nga buriling. Turn right. Yozib oldingizmi? Barakalla. Now, in this exercise, let's listen and do. Aziz o'quvchilar, mana bu mashqimizda hozir biz siz bilan bir nechta buyruq so'zlarini o'rganishga harakat qilamiz. Hammamiz turib olamiz va quyidagi buyruq so'zlarini bajarishga harakat qiling. Go straight. To'g'riga yuring. Qani harakat qilamiz hammamiz to'g'riga yurishni. Go straight. Turn left. Turn left. Chapga buriling. Turn left. Qani harakat qilamiz hammamiz chapga burilishni. Stop. To'xtang. Stop. Ana endi to'xtang. Turn right. Turn right. Harakat qilamiz o'nga burilishga. Turn right. Ya'ni o'nga buriling. Keling aziz o'quvchilar, yana bir bor men sizga buyruqlarni aytaman, siz bajarishga harakat qiling. Stand up. Go straight. Stop. Turn left. Stop. Turn right. Well done. Sit down. Barakalla aziz o'quvchilar. Endi aziz o'quvchilar, hammamiz mana bu ko'chaga qarashga harakat qilamiz. Hozir biz siz bilan namunani ko'ramiz. Ya'ni, masalan, qanday qilib biz sport klubi yoki bo'lmasa kutubxonaga borishimiz mumkin. Tayyormisiz? Let's start. Go straight. Stop. Turn right. Go straight. Stop. Turn left. Stop. Turn right. Stop. Where are you now? So, where are you now? Yes, you are at the library. Aziz o'quvchilar, mana masalan tasavvur qiling, siz ko'chaga chiqdingiz va kutubxonaga bormoqchisiz, ammo yo'nalishni bilmaysiz. Shunda, how can I go to the library? Ya'ni kutubxonaga men qanday borsam bo'ladi degan savolni berishingiz mumkin va yo'lovchi sizga quyidagicha javob berishi mumkin. Go straight, stop, turn right, go straight, stop, turn left, go straight, stop, you are at the library. Now, how can I go to school? Men qanday qilib maktabga borsam bo'ladi? So let's start. You are in the house one. Tasavvur qiling, siz birinchi uyning yonida turibsiz. Go straight. Stop. Turn right. Go straight. Stop. Turn left. Go straight. Stop. You are at school. Aziz o'quvchilar, mana bu mashqimizni siz darsda ham o'rtoqlaringiz bilan birgalashib bajarishingiz mumkin bo'ladi. Keling yana bir bor takrorlashga harakat qilamiz. How can I go to the sports club? Men qanday qilib sport klubiga borsam bo'ladi? Go straight. Stop. Turn left. Go straight. Stop. The sport club is opposite the library. Ko'rib turganingizdek,
Sport klubi kutubxonaning to'g'risida joylashgan. Aziz o'quvchilar, yo'nalishlarni to'g'ri aytishga harakat qilyapsizmi? Barakalla. Now, in this exercise, find where your friend lives. Aziz o'quvchilar, demak, bu yerda ikkita o'rtog'ingiz o'ynaydi. Birinchi o'rtog'imiz savol beradi. Where do you live? Siz qayerda yashaysiz? Ikkinchi o'rtog'ingiz esa qayerda yashashini tushuntirib berish kerak. Where do you live? Go straight. Stop. You are in my house. Demak, aziz o'quvchilar, umid qilamanki, bugungi darsimizda siz yo'nalishlarni to'g'ri bajarishga harakat qildingiz va tushunib oldingiz. Ana endi hammamiz uy vazifamizni ochishga harakat qilamiz. So, at home, you are going to your aunt. And what do you take? Tasavvur qiling, siz xolangiznikiga bormoqchisiz. Aytingchi, o'zingiz bilan nimalarni olib olasiz? Tushunib oldingizmi uy vazifani? Barakalla. So, this is the end of our lesson. And I hope today we have learned how to speak about the directions. See you next time. Bye. Guten Tag, liebe Schüler und Schülerinnen. Wie geht's euch? Ist alles in Ordnung? Ich bin sehr froh, Sie wieder zu sehen. Wir beginnen Deutschstunde für dritte Klasse. Assalamu alaikum. Ekran karşısındaki bir-birden zukko ve dono okuvchilar. Sizlarni yana nemis tili darsida ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Kayfiyatlaringiz qalay? A'lo darajadami? Wenn Sie fertig sind, beginnen wir heutige Stunde. Agar tayyor bo'lsangiz, bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugun 3-chi sinflarda nemis tili darsi. Zuerst prüfen wir die Hausaufgabe. Die Hausaufgabe war: Schreibt ein E-Mail an Freund. Aziz o'quvchilar, siz ushbu topshiriqda do'stingizga e-mail xabarini yozishingiz kerak edi. Va e-mail xabari qanday yozilishini darsimiz davomida sizlar bilan bilib olgan edik. Haben Sie ein E-Mail geschrieben? Aziz o'quvchilar, do'stingizga e-mail xabarini yozdingizmi? Sehr gut, wir arbeiten weiter. Das Thema der Stunde heißt die Musik. Bugun sizlar bilan musiqa mavzusida suhbatlashamiz. Was machen wir heute in der Stunde? Aziz o'quvchilar, sizlarda savol tug'ilishi tabiiy. Ya'ni bugun biz darsda nimalar qilamiz? Wir haben immer ein Plan, der Plan besteht aus folgenden Punkten. Zuerst lernen wir die neuen Wörter. Dann machen wir interessante Übungen. Lesen wir den Text. Die Namen der Instrumente auswendig lernen. Zum Schluss bekommen Sie die Hausaufgabe für selbstständige Arbeit. Sind Sie fertig? Dann los. Tayyor bo'lsangiz, bugungi darsimizni boshlaymiz. Zuerst lernen wir die neuen Wörter. Schreibt diese Wörter ins Heft. Die Geige. Die Geige. Skripka, çalgu, asbabı. Das Konzert. Das Konzert. Konzert. Das Klavier. Das Klavier. Pianino. Das Musikinstrument. Das Musikinstrument. Musika, asbabları. Der Rubab. Der Rubab. Rubab, çalgu, asbabı. Die Musik. Die Musik, musika. Die Gitarre. Die Gitarre, gitara, çalgu, asbabı. Das Lieblingsinstrument, sevimli, çalgu, asbabları. Aziz o'quvchilar, wiederholen wir noch einmal, yana bir bor takrorlab olamiz. Die Geige. Das Klavier, der Rubab, die Gitarre, das Konzert, das Musikinstrument, die Musik und das Lieblingsinstrument. Haben Sie diese Wörter geschrieben? Aziz o'quvchilar, yozib oldingizmi? Wir arbeiten weiter. Davom ettiramiz. Die Welt meiner Interessen. Die Musik. Übung 1a. Merkt euch, sie geben ein Konzert. Aziz o'quvchilar, e'tibor qilamiz. Bu yerda ko'rib turganingizdek,
Bolalar konsert berishmoqda. Ular qaysi chalg'u asboblaridan foydalanmoqda? Kelinglar, gaplarni to'ldirishga harakat qilib ko'ramiz. Akbar, shpilt, digayga. Akbar skripka chalmoqda. Anna zingt. Anna esa qo'shiq aytmoqda. Was macht Felix Bär? Felix ayığı nima qilmoqda? Felix Bär spielt die Gitarre. Felix ayığı gitara chalmoqda. Was macht Umid? Umid spielt das Rubab. Umid esa rubob chalg'u asbobini chalmoqda. Und was macht Adiba? Adiba spielt Klavier. Adiba spielt das Klavier. Adiba esa pianino chalmoqda. Aziz o'quvchilar, ko'rdingizmi? Bu yerda o'quvchilar nomlari va ular qaysi chalg'u asboblarini chalayotganini ko'rib turibmiz. Kelinglar, darsimiz davomida yanada ham mustahkamlab olamiz. Übung 1. Sagt, wer welches Instrument spielt? Sizlar bilan hozir gaplashgan edik, ya'ni savolga javob ber. Bu yerda kim qaysi musiqa asbobini chalmoqda? Akbar spielt Geige. Ist dieser Satz richtig? Ja. Akbar skripka chalmoqda. Felix, was macht Felix Bär? Oder was spielt Felix Bär? Felix Bär spielt die Gitarre. Felix ayığı gitara chalmoqda. Was spielt Adiba? Adiba spielt das Klavier. Adiba esa pianino chalmoqda. Was spielt Umid? Umid spielt der Rubab. Umid esa rubob asbobini chalmoqda. Wir arbeiten weiter. Aziz o'quvchilar, ekraningizda ko'rib turganingizdek, chalg'u asboblarining rasmi va ularning nemis tilida qanday aytilishi kelinglar birgalikda o'rganamiz. Die Flöte, die Flöte, nay, die Klarinette, die Klarinette, surnay, die Violin, die Violin, skripka, die Violine, skripka, di gitara, gitara, gitara cholg'u asbobi, di elektrische gitara, elektronni gitara, di trompete, tromp cholg'u asbobi, di harfa, arfa cholg'u asbobi. Aziz o'quvchilar, sizlar ham darsda, musiqa darsida turli xil chalg'u asboblaridan foydalanib ko'rganmisiz? Können Sie das Musikinstrument spielen? Sehr gut. Jetzt machen wir noch eine Übung. Übung 2a. Lest den Text das Konzert. Jetzt lese ich den Text vor. Sie hören bitte aufmerksam zu. Aziz o'quvchilar, bu yerda sizlar bilan kelinglar birgalikda rasmda ko'rgan konsert berayotgan bolalarni nima qilayotganini matn orqali bilib olamiz. Das Konzert begin. Konsert boshlandi. Links ist Akbar. Chapda Akbar. Spielt die Geige. U skripka chalmoqda. Rechts ist Adiba. O'ngda esa Adiba. Sie spielt Klavier. U pianino chalmoqda. In der Mitte steht Felix Bär. O'rtada esa Felix ayig'i. Spielt Gitarre. U gitara chalmoqda. Vorn steht Anna. O'rtada esa Anna. U qo'shiq kuylamoqda. Hinter steht Umid. Spielt Rubab. Orqada esa Umid. U esa rubob chalmoqda. Aziz o'quvchilar, endi e'tibor qiling. Bu yerda yana bir yangi so'zlar. Links. Chapda. Rechts. O'ngda. In der Mitte. O'rtada. Hinter. Orqasida. Aziz o'quvchilar, mustahkamlab oldingizmi? Konsert haqida ma'lumotlar oldingizmi?
Interaktiv Deutsch. Präpositionen. In. Auf. Über. Neben. Hinter. Vor. Zwischen. Unter. Vor. Auf. In. Unter. Zwischen. Über. Neben. Hinter. Sehr gut, machen wir noch eine Übung. Übung 2b. Hört den Dialog. Matını dinleyin. Hallo Madina, wie findest du das Konzert? Endi konsertni tinglagan Madinaga savol beramiz. Hallo Madina, wie findest du das Konzert? Nicht schlecht. Und du Peter, yomon emas. Sen nima deb o'ylaysan Peter? Peter javob berdi. Peter antwortet. Toll, die Musik ist super. Ajoyib, musiqaga esa gap yo'q. Übung 3a. Macht ähnliche Dialog. Siz ham xuddi shunday dialog tuzishga harakat qilib ko'ring. Wir benutzen folgende Wörter. Spielst du auch ein Instrument? Sen ham cholg'u asboblarini chala olasanmi? Ja, ich spiele das Klavier. Albatta, men pianino chala olaman. Was ist dein Lieblingsinstrument? Sening sevimli musiqa asboging nima ekan? Mein Lieblingsinstrument ist die Geige. Aziz o'quvchilar, was ist dein Lieblingsinstrument? Sizning sevimli musiqa asbobingiz nima? Aytishga harakat qilib ko'ring. Masalan, mening sevimli musiqa asbobim bu pianino. Mein Lieblingsinstrument ist Klavier. Und du? Barakalla. Javobingizni eshitdim. Das war alles für heute. Jetzt erkläre ich die Hausaufgabe. Übung 3b. Sagt. Aziz o'quvchilar, bu yerda siz ko'rib turganingizdek, mash berilgan ushbu savollarga javob berishingiz kerak. Ich will Musik hören. Was brauche ich? Men musiqa eshitmoqchiman va menga nima kerak?
Ko'rib turganingizdek, so'zlarni to'ldiring. Hier, sie sollen die Sätze ergänzen. Aziz o'quvchilar, topshiriqni tushundingizmi? Ist alles klar? Habt ihr noch Fragen? Keyingi nemis tili darslarida ko'rishguncha, sog' salomat bo'ling. Am Ende sagen wir auf Wiedersehen. Tschüss.